Mol tarozi 2ga 1 standart, 2 tonnalik, tagi pol ko'rishlari mumkin. Yig'iladi. Profil 4ga 4, 1,5 стена arkalari bo'ladi. Chiroyli qilib mana yig'ib qo'yilgan kabellari. 2 yil kafolati bor, турецкий taroz, 2 tonnagacha tortadi. Aloqaga chiqaverasizlar, qo'shimcha ma'lumot yana beriladi. Layk, подписка bosib qo'yasizlar, tanishlarga jo'natib qo'yinglar. Bu yig'ilgan holati. Yengil mashinani tomiga va labolarga yuklab, bemalol bozor ucharga borib yuklar tortsa bo'ladi. 2ga 1, 2 tonnalik, 2 yil kafolati bor. 520 dollar. Telefon qilsalaring, uzoq yaqiniga qarab yana ozmoz o'tib beraveramiz. Salomat bo'linglar.